Assalomu alaykum, assalomu alaykum, Fayzullo Uz kanalining ashaddiy obunachilar, qadrli obunachilar, Xudo xolasa 2025-yil 1-noyabr. Xudo xolasa haftaning shanba kuni videolarimiz ustida ish olib bormoqdamiz, qadrli obunachilar. Laykni bosib, obuna tugmachasini bosib, yaqin birodarlarga поделиться qilib tursalar, Xudo xolasa faqat Fayzullodan narxlar arzon bo'laveradi, qadrli obunachilar. Fayzullodan arzonni topolmaysizlar, ishonaveringlar, obunachilar. Mana, Xudo xolasa qo'zi qo'chqorlar beramiz. Birinchi partiyalarimizga, Xudo xolasa, qisqacha qilamiz, bir partiya qo'zi chiqarib beramiz. Narxi, Xudo xolasa, 200 ming, 300 ming arzon qilib beraveraman, qadrli obunachilar. Bugun, obunachilar, maza qiladigan kun. Yo'lni bo'ylaridamiz, ozgina shovqin, e'tibor bermaysizlar. Videomizda xato kamchiliklar bo'lsa, oldindan uzr so'raymiz. Qadrli obunachilar, birinchi partiyalarimizga, Xudo xolasa, 16 ta. 16 ta mana endi qorabayirlardan. Mana jonivorlarni qaranglar, yemini yeb yurgan 16 tasi, hammasi qo'chqor. Mana Arashan Edilboy qo'zi boqaman deganlarga mana tashlab qo'yaverasizlar. Qirg'iziston, Beshkek. Xudo xolasa birinchi partiyalarimizga sonini 16 ta dedik. Bular kecha yetib kelgan, qadrli obunachilar, hali qo'zilarimiz charchov, yedi, ichdi, sog'lik salomatlar sinovdan o'tdi. Yana bir qator bir haftaga garantiyasini beramiz, qadrli obunachilar. Bir hafta uylanga boradi, bugun shanba. Yana shanba kungacha, Xudo xolasa, yedi, ichdi, sog'lik salomat bilan bemalol sinov olaverasizlar, qadrli obunachilar. Qadrli obunachilar, mana shularni olib borib bir yemga tashlab qo'yinglar, Xudo xolasa maza qiladigan joyi shu yerda. Xudo xolasa foydani zo'r qilaman degan qo'zi qo'chqorlar mana shular bo'ladi. Hammasi qo'chqor. Xudo xolasa bitta olaman, 10 ta olaman, 5 ta olaman degan akalarga ham, Xudo xolasa, ishlarini boru yo'lida qilib beraman. Bugun faqat obunachilar uchun ishlanaveradi. Qadrli obunachilar, o'zlaring bilasizlar. Laykni bosib, kanalga obuna bo'lib, подписка tugmachasini tashlab qo'ysalaring, Xudo xolasa doimgidek arzon arzon qilib tarqataveraman, qadrli obunachilar. Bugunga, Xudo xolasa, qo'yimni soni oz, o'shaning uchun bir partiya qo'zi qo'yaman, lekin narxini eshitib ham o'zlaring hayron qolasizlar. Fayzullo bunaqa narxda qayda qayda beradi deb o'ylaysizlar. Jonivorlarni qaranglar, mana shularni, mana shu qo'chqorlarimiz yemini yeb yurgan. Xudo xolasa olib borib yemlarni beraverasizlar. Qo'zilarimiz yosh oylikka keladigan bo'lsak, yosh oyliklar 8 oylik, 8 oylik atrofidagi qo'zi qo'chqorlarimiz. Bo'ylarini o'lchab beramiz, bir qator isbot dalili bilan bo'ladi. Xudo xolasa birinchisiga oqidan boshladik. Xudo xolasa mana metrlarimiz bu yerda, mana shu chiqqanda, aka, mana 80, 75, 75 ga olaveringlar, qadrli obunachilar. Mana rasha qo'chqorimizni qaranglar. Xudo xolasa urug'liqqa boqib yuraman, bitta qo'yib ber, Fayzullo, zo'ridan ber degan obunachilar uchun mana стойка lari ham baquvvat, mana kalla boshlari, quloq boshlari ham butun. Mana oppoq yuzlisidan so'ragan akalarimizga tashlab qo'yamiz. Oldilari ham juda kelishgan qo'zi qo'chqorimiz. Mana buni, Xudo xolasa, buni ham bo'yi 70, yo'q, 80, Xudo xolasa 80 da turibdi. Mana shuni ushla, mana shu eng kichkinasini ushla, qadrli obunachi. Mana shu eng kichkinasi, lekin buni ham ko'chati o'ta chiroyli, orqasi juda kelib qo'ygan qo'zi. Mana metrimizdagi yerda shuni olganda mana 75, mana jonivorlar 75 dan 80 gacha olaverasizlar, obunachilar. Bir, ikki, uch, to'rtta, beshta sarig'idan bor, to'rtta sarig'idan, bitta oqidan, qolgan hammasi qora kashtanlaridan. Va, qadrli obunachilar, sizlarni ko'p kuttirmaymiz. Hammasi buni narxida, soqqasida deysizlaru, narx qiziq. Qo'yni bo'yi 75, 80 bilan kelasiga bo'yiga o'lchaydigan, so'rtig'i ish bo'lsa, foydani zo'r qilaman degan odam boqadigan qo'zi qo'chqorlar. Narxini ham o'ylab turgandirsizlar, unaqa 43 deydi, 44 deydi. Yo'q, unaqa narxlar yo'q, qadrli obunachi. 42 ham yo'q. Bir joyga olinglar, 4 million so'mdan, qadrli obunachilar. Mana 16 tasini tortib 4 million so'mdan yetkazib beraveraman. Доставка xizmatlari Toshkentgacha бесплатно holatda yetib boradi. Samarqanddan akalar telefon qilish yo'q bo'lsa, kelishilgan holatda yetkazib beraveramiz. Yana bitta gap, beshta olinglar, 4 million so'mdan tanlab olaveringlar. Beshta olsalaring, 4 million so'mdan chiqarib beraman. Agar mard obunachi shu telefon qilib turganingiz, 16 tasi yoqdi deydigan bo'lsangiz, ozginadan xayrisiga o'tib beraman. Tars tars gapirib, videoni qisqacha qilamiz, qadrli obunachilar. 50 ming emas, yana 100 ming so'mdan o'tib beraman. 3 million 900 ming so'mdan Toshkentgacha бесплатно holatda 16 tasini, Xudo xohlasa, yetkazib beraman. Oladigan ko'ringan 3 million 900 ming so'mdan 16 tasini olinglar, Xudo xohlasa chiroyli baraka topadigan qo'zi qo'chqor. 16 tasi olib borib chiroyli qilib yemini bersalaring, Xudo xohlasa foydani zo'r qilib beradi. Mana jonivorlar, suyagi zo'r qo'zilardi, badani ham, Xudo xohlasa, yaxshi, ko'tboshlari kelishgan qo'zi qo'chqor. Mana, qadrli obunachi, 5 ta olinglar 4 milliondan, 16 tasi olinglar 3 million 900 ming so'mdan Toshkentgacha бесплатно olib ketib boraveradi. Tanlov 4 million so'mdan. Mana. Xudo xohlasa, bugunga shular edi. Videomizda laykni bosib, gumbillatib turaverasizlar.